Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana hozir Chag'ali Bo'ston o'tganda Toshkent yo'lida santexnik montaji bo'yicha kelganmiz. Hozir o'lchab hisoblab berishga. Zaten qilishim shart. Oldingiz bo'lmasangiz ham joyida bo'ladi. Hozir asosiy ikkita xona ekanda. Oldi, xonavon bo'lyapti. Mana ikkita liniyasi tortilyapti, batareyasi bo'lmayapti. Batareyasi qachonga olib kelib qo'ysa bo'ladi. Koridorga bir dona uramiz. Hozir hamma narsani spiskasi yozib chiqildi. Narxlarni hozir santexnik magazindan so'rab hisoblanyapti. Hisoblashda qaysi santexnik magazin bilan umumiy bitta bilan ishlashmas, sizlar hududlaringga qarab, nimasiga qarab turib hisoblab berilaveradi. Agar sizning hududingizda qimmatroq bo'ladigan bo'lsa, aydi bilan baydiroq raznisasini bizdagina raznisasini solishtiriladi-da. Agar arzonroq tushadigan yechimini ham qilib berilaveradi, iloji boricha. Masalan bo'yicha talabga javob beradi, 100% O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsatiladi. Pastda raqamlar qoldiraman. Telegram kanaliga o'tib ham Katyol nima haqida, narxlar haqida ma'lumot olishlaringiz mumkin bo'ladi. YouTube kanalimizda shu to'liq ma'lumotlar bor. Santexnika ishi bo'yicha va haqiqiy mutaxassis keyin qayda qanaqa narx sotiladi bilishadi. Men bu gapni aytib o'tib ketayotganim, hali kuzatuvchilarning ham bir xilgiz o'ylashi mumkin. O'zi santexnika narsasini ham qimmatroqqa o'tkazdirmoqchi. Ha, deb o'ylash mumkin. Shuning uchun men hozir 2 bet spiska yozishgan bo'lsa, ha, men hozir 2 bet spiska yozib berishga turgan bo'lsa, sizga qaysi mahsulot sifati qanaqaligini aytib ketsa, xohlagan joyingizda tekshirtirib ham ko'rishingiz mumkin. Bemalol. Ha, rasmga olib bemalol nimasiz bo'ladi. Ha, shunda nech pul hisob chiqdi hozir? 44 million 525 ming so'm chiqdi. 2 million rasmiysi berishi mumkin. Ha, holatga qarab. Holatga qarab jarayonda mana shu plus minus. Ha, 2 million plus minus. Ha. Bu spiskani hozir nimadir chiqib ketadigan bo'lsa, bu arzonlashadi. Ha, mayda. Narsa olish jarayonimizda firmalarda holatiga qarab narx o'zgaradi. Ha. Hozir men yozgan firma to'liq shu bo'lsa, shu 44 million chiqadi. Hozir baylarga ham batareya hisoblanadi, zamonetlarga. Umumiy. Faqat chekkiga hisoblanadi. Ha, 3 ta uyu, keyin hojatxona, hammom, zal. O'zi to'liq komfort bo'lyapti. Faqat 2 dona batareya kam Ikkita bo'lyapti. batareya. Montaj bityapti. Ha, men bu haqiqiy tosh solinishi bo'ladi. Mana bu toshli ko'mirlar bo'ladi. Bu toshli ko'mirlarni ham bemalol maydalab ketaveradi. Toshga garantiya bermaydi, toshli ko'mirda bemalol maydalab oladi. Tosh soliga